Bu bola nomofobiya kasalligiga chalingan, ya'ni telefonga qaram bo'lib qolgan va telefonsiz yashashdan qo'rqadi. Bu yapon bola ko'p telefon o'ynagan va oqibatda bo'yin suyagi qayrilib qolgan. Natijada jarrohlik amaliyotini boshdan o'tkazgan. Bu qizaloq esa Xursanoy. U telefondan ko'p foydalangan va oqibatda ko'zlari zararlangan. U bundan keyin zaruratsiz telefondan foydalanmoqchi emas. Mani ko'rish qobiliyati pasayib ketyapti. Shifoxonada davolanmayapman. Nuri bolaga zarar beradi, ko'zini xiralashtiradi, boshini og'ritadi. Telefonni kamroq o'ynashga harakat qilaman. Gadjetlardan to'g'ri foydalanib, bilimlarni kuchaytirayotgan, turli ixtirolarda foydalanayotgan, til o'rganayotgan va IT sohalarini o'rganayotgan bolalar ham ko'p. Siz telefondan nima maqsadda foydalanasiz?